To'g'risini aytaman, umrimda yegan eng mazali yozgi taom bo'libdi. Ishimizni qizib turgan yog'imizda pare to'ralgan kartoshkamizni qovurishni boshlaymiz. Shirali chiqishi uchun tuz sovarish esdan chiqmasin. Tilla rangga kirgan kartoshkalarimizni alohida idishga sovolamiz. Go'shtlarimizni pare to'rab, xuddi o'sha yog'da qovuramiz. Ziravorlardan tuz, qizil paprika, oregano shunaqangi zo'r aromat bilan chiqadi. Pare to'ralgan piyoz, seli chiqqandan keyin bir piyola suv solib 15 minutga dimlab qo'yamiz. Uydagi bor nonimizni 10 minut duxovkada ushlab olamiz. Issiqqina nonimizni ustiga chesnok va pomidor suvini siqamiz. Salata uchun pomidor, bodring, rayhon. Hozirdan ishtahangiz ochilib ketdimi? Bolgarskiy bilan bo'lsa, yana ham mazaliroq. Tabga ko'ra tuz qo'shib, suv chiqishini kutamiz. Ana endi eng qiziq joyi, nonimizni ustiga qarsildor kartoshkamiz, suvli go'shtimiz va achchig'imizni qo'yib chiqamiz. To'xtang, yurishani bosib qo'ying. Bilasizku, ko'nglim ko'tariladi. Shunaqangi mazali taom bo'ldi. Umrimda bunaqasini hali yeb ko'rmagandim. Yetgancha videoni yaqinlaringizga jo'natib qo'yisham esdan chiqmasin. Mazasiga gap bo'lishi mumkin emas. Olinglar. Flavisning yangi trend yaratuvchi golubaya malina ichimligi bilan bo'lsa, taomimiz yana ham mazaliroq. Hammalarga bir marta bo'lsa ham ichib ko'rishni tavsiya qilib qolaman.